Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizning bog'ingiz uchun mukammal tanlov: gazon o'rish mashinalari, simsiz qulaylik, 18 vattli batareya bilan ta'minlangan, 33 santimetr diametr hamda yengil va manevr, tor joylardan o'tishga ham qulay, daraxtlar orasidan ham bemalol o'tib yuraveradi. Juda ham yengil. Pichoqlarimiz uzunligi 33 santimetr. O'tlar balandligiga moslashishingiz mumkin. Savatiga yig'ishi mumkin va hamda mulchalash mumkin. Savat quyidagicha o'rnatiladi. Akkumulyatorimiz 18 vattli bo'lib, o'rnatilishi juda oson bo'lib, quyidagicha o'rnatiladi. Bu yerda xavfsizlik kaliti bor. Akkumulyator juda qulay chiqarishga. Komplektida zaryadkalash uskunasi 1 soatda 80% gacha zaryadkalab beradi. Osongina qo'yiladi. Qulay tutqich va tez yig'iladigan konstruksiya. Ixcham va qulay ko'rinishga keladi. Kimni qiziqtirsa, quyidagi raqamlarga telefon qilishingiz mumkin.